Avvalambor assalomu alaykum. Bekjon O'z kanalining ashad obunachilari. Aziz obunachilar, bugun 15-mart haftalik yakshanba kuni biz Samarqand mashina bozoriga kelib, hozir chiroyli qilib dehqonlarning iloji boricha Damazlar narx-navosini chiqaramiz. Kanalimizga yangilar bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, bittadan like tugmachasini bosib qo'yishni unutmangizlar. Mehnatimiz qadrlash umiddamiz. Keyin aziz obunachilar, avtokredit xizmatlari ham bor. Telefon nomerlarimizni ekranga yozib o'tamiz. 100 dollardan to 200-300 dollargacha bo'lgan mashinalar avtokreditga qilib beryapmiz. Damas ham bor bizda, Cobalt, Gentra avtomobillari ham bor. Boshlang'ich 100-200 dollarga chiqarib beramiz. Damasni ham, Cobalt ham, Gentra avtomobillari ham bor. Kimga qanaqa mashina kerak bo'lsa, pastga nomerimizni yozib o'tamiz, bemalol telefon qilib so'raverasiz. Biz unda Damas bozor syomkasini Zafar aka, Damas 14 dedingizmi yili? 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Ko'rishlaringiz mumkin. 13 yumshoq balonlar. 4 ta yangi balon qo'yilgan. Kraskasi qanday bu? Bitta kiriladi. Bitta kiriladi, kraskasi bor. 5 pul deyapsiz Zafar aka buni? 45 million akalar. 2014 Damazimiz. 45 million kami bor akalar. Ko'rishlaringiz mumkin. 263 ming yurgan mashinamiz. Chexol, polik, lilolim hamma narsasi bor. Tayyor mashina. Ko'rishlaringiz mumkin. Holatchasi yaxshi. 45 million so'm akalar, juda ham arzon. Mashinamizni metan gaz balonlari ham bor. Ko'rishlaringiz mumkin mana. Metan gaz baloni bor. 45 million kami bor. Oxiri bo'lishini nechi pul qilib berasiz Zafar aka? Taqalgani nechi pul? 45 deyapti, 40 qilib beraman. Bekjon 40 million qildi, Renes qo'shsa beraman. 40 million ya? Ha. Variantga ham berasizmi? Variantga farqi yo'q. Nomeringizni ayting. 90lik 90lik 470 470 53 nechi? 53 33. 53 33 nomerlariga telefon qilaverasizlar. Mashina Samarqand shaharida turadi. 40 milliondan olsa beramiz deyapti. Motor, zadnimoz, korobka hammasi zo'r deyapti akamiz. Holatchasi zo'r mashina. Albatta Damazimiz yil necha aka? 25. 2025 pachka mashinalarimizdan karmetal diskalarda yangi karmetal, 4 ta yangi yumshoq balon. Nechta yurgan aka? 30 33 ming yurgan 25 ichki Damazlarimiz. Qayerda mashinasi aka? Oqdaryoni mashinasi. Qancha so'rayapsiz buni? 7,5. 7,5 so'rayapti 25 Damazimiz. Hozir nechi pul bo'lsa beramiz aka? Ayting bir kelishtirib. Metani bormi? Metani bor, kelishtirib beramiz. Qancha? 6,5 dan pastiga bitami? Qanchaga? 6,5 mi bu? Qanchaga beramiz? 7200 lar bo'lsa bitadi. 7200. 7000 dan pastiga ham yo'qmi aka? 7000 pastiga ham yo'q. Variant sarent bormi? Bo'ladi. Ha? Nomeringizni ayting. 90lik 90lik 476 476 30 39. 30 39 nomerlariga variant bo'ladi deyapti. 7 dan pasti yo'q deyapti. 25 tayyor navrot qilingan Damazimiz. Qaysidan boshlaymiz? Yili nechi buni? 2021-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanday? Kraska toza. Metan, petan hamma narsasi bor a? Saka diskalarda balonlari o'rtacha ekan. 21 kraska toza deyapti akamiz. 78 ming yurgan. Chexollari bor mana. Polik, lilolim hamma narsasi bor. Tayyor mashina ekan. Metan gaz baloni ham bor deyapti akamiz. Video registratorlargacha bor mana. Va qancha so'rayapsiz? 5400. 5400. Nechi pul bo'lsa beramiz aka? 5 dan kamiga bitami aka? Ya, bozor 5100 so'rayapti. Qo'shsa beramiz. Xarajat yo'q-da ish. Mana qaysi mashina sizlar? 2015 mi bu? Albatta 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Mana kraskasi qanday? Bu ham toza. 2015. Ikkita porok shaxsi bormi shu yerda? Ikkita berdi bu. Ha, pastdagi. Ha, bu hech narsa qilmaydi, bu kraska kirmaydi bu. Bu kraska kirmaydi. Mashina lekin ideal ekan. Buni o'zi mingan odam mazza qilib beradi buni. Shunday. Video registrator, Malibu barlar, chexolni mana eng stromli chexol, qimmat chexollar qo'yilgan mana holatini ko'rishlaringiz. Patologlari ham mana. Apshim zo'r qo'yilgan akalar. Tayyor mashina, karmetal diska. Yangi karmetal, to'rtta yangi yumshoq balon. Metanchasi bormi? Trapani bor. Trapanchasi bor ekan. Mana. Atmosfera o'zi bari boshqacha-da bu. Mashinaga mingan odam mazza qilib haydaydi mana atmosferasini ko'rishlaringiz mumkin. Zo'r akalar. Saqlangan ekan. Narxini nechi pul qilib beraman? 4700 ha? 4700 so'ralayapti, kami bor deyapti akamiz. Mana shu 4000 dan 4,5 ming yaqin bo'lsa beramizmi? 4,5 4000 dan oshirib so'raverasiz. Ha, endi bitta telefon nomeri ayt. 98 573 06 01 nomerlariga telefon qilaverasiz. Manzilimiz Samarqand shahrida akalar. Albatta Damas'chamiz, Damas birlardan. Yili necha aka? 2002. 2002-yilda ishlab chiqarilgan. Qayerda mashinasi? Samarqand. Samarqand shaharniki. 2002 kraskasi qanday aka? Fitno. Fitnasi bor. Motor, Aha Krilloda oldi sali. motor korobka zadnimiz Javob. javob. 2002 Damas birlar. Beni zalime kalan ben oldum. Suçlu sen değilsin, benim aslımda. Her hata susan ben oldum. Qancha so'rayapsiz aka? 35. Nechi pul bo'lsa beramiz? 32 bo'lsa beraman. 30 dan pastiga bitmaydimi aka? Bilishtirib bering aka. Olib odamim bir. O'zi ko'pa tushib ketgan, shu ham zarari bo'lyapti. Faqat oladi minadi az buni. Minadi. Xarajati. General kim bo'ladimi bo'lmaymi? Bo'ladi. Variantga yo'q. Bormi variant? Nomeringizni ayting. 90lik 90lik 605 605 92 81 97 81 92 92 81 81 nomerlariga aloqa qilamiz. Mashinada kolonka magnitofonlari zo'r ekan ekan. 400 dollar magnitofon kolonka. Mana. Motorlari ham shunga yarasha zo'r bo'lsa kerak. Motor dadima ovoz yo'q. Lekin mashina haqiqatdan zo'r ekan. Kimdan ekanmi Damas? Sizdanmi bu? Syomka qilib beraymi aka? Albatta Damasimiz yil necha aka? 2020 yil. 129 ming. Kraskasi qanday? Ha, parrakchalarda bor. Izlar yo'q. Qayerda mashinasi? Azarg'on Jumamiz. Qancha so'rayapsiz aka? 5200 deyapti akamiz. Malibu barlar qo'ygan, 129 ming yurgan, o'zi halol. Кожаный чехол, polik, hamma narsasi bor, tayyor. Ko'rishlaringiz mumkin. 5200 kami bor, metanchasi ham bor. Tayyor mashina. Syomka qilamiz? Ha, Reklama qilma bu. ha. Bitta nomeringizni ayting. 94lik 94lik 674 62 07 674 62 07 62 07. Taqilgani nechi pul aka? Taqilgani aka 5100 dan bir narsa o'tib beraman aka. Faqat naqdga, variant sarent bormi? Yo'q, naqdga. Kelishtirib berasiz aka. Qaysini? Buni yil nechi? 2020 aka. 2020. Bu narxi Buni 56 million deyapsiz, kelishtirib beramiz aka. 56 million. Bu 20. 13 yumshoq balonlar. Bo'lgan aka. Polni shu Ishlar shu. Ikkita mashina. Dollarda aytingda 56 deyapsiz, qancha bo'ladi? Aka dollarda qancha bo'ladi? Dollarda qancha deyapsiz? 4700 dan atrofida aka. Nechi pulga bitadi aka bu? Nechi pul qilib beramiz? Ha? Bilishamiz da siz nomingizdan 1,5 mi? 1,200 mi? 4600 bo'ladi. Bo'lish ha? Ha, bo'lish 4600. Metan petan hamma narsa bor. Hamma narsa bor. Dahshat, moshin faqat minish kerak. Bu Garantga bo'ladimi? variantlarga 20. bir oylargacha bo'lamaydi. Nomeringiz aytingchi. Nomeringiz 50lik kod 50'lik. 666 666 64 62. 64 62 nomer. Qayerda mashinasi? Bu Pazarg'om Jumani. Pazarg'om Jumaniki. Xohlasangiz bu, xohlasangiz uni ko'rishlaringiz mumkin. Kelasi 2022. Bitta mashina. Tuzli. 2019 yilda ishlab chiqarilgan navbatda Damas'imiz. Qancha so'rayapsiz buni? 4200 dollar so'rayapmiz aka. 2200, 2019. Kraskasi qanday? Begjonuz. Kraska Faroklarga sepilgan aka. To'rtta kirlon tagiga faroklarga. Boshini suyagi butun ha? Suyagi butun, bemalol tekshirib ko'rib olishi mumkin aka. 12lik balonlar qo'yilgan. Mashinamiz qayerda mashinasiniz aka? Pastlarg'om Jumani moshina. Bu ham Pazarg'om Jumani. 135 ming yurgan. Mana ishlarning holatchasi zo'r. 2019 Damas'imiz. Gazi bor ha buni? Birdan gazi bor aka. Nechi pul qilib beramiz aka? Bir ayting. 4000 dollar bo'lsa beramiz aka, naqd pul bo'lsa. 4000. Ha. 4000 bo'lsa beramiz deyapti akamiz. Mana holatchasi zo'r. Faqat naqdga variant sanat deydi. Yo'q, naqd deyapman. Nomeringizni ayting. 97lik 97lik 575 575 60 05. 60 05. 4000 qancha bo'ladi? 48 million bo'ladi. 48 million bo'ladi. Ha. Ha, yana bilishda berarmiz. Telefon Xayriga biron nima jazmani, o'tib ha. beramiz aka. Dehqonlardan bo'lsa akalar, mana maza qilib minin desalaringiz, akalarimiz olib sotarmasasiz. Olib sotasiz, ha, tirikchilik ekan. Moshiniki zo'r ekan sotsana. Bemalol kelib tekshirib olib kelishsalaringiz bo'lar ekan. Aloqa chiqamiz. Navbatda Damas'imiz yili necha aka? 24 mi? Navbatda Damas'imiz 2024 aka yili. Yil nechi? 2024 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanday? Kraska toza. Qayerda mashinasi? Azzarg'om Jumaniki. 58 ming yurgan mashina. Chexol polik tepalarga koja tortilgan mana holatchi zo'r. Kraska toza 24, 58 ming yurgan. Karmetal diskalarda yangi balon. Diskalari ham yangi ekan. Metani bor yo'qmi? 65 talik metanchasi bor. Motorlari zo'rmi aka hali? Ochilmagandir u menimcha. Ochilmagan. 24 Masjidga kraska uyga toza. borgan mashina. Qancha so'rayapsiz aka? 6700 deyapti. 6700 so'rayapsiz. Nechi pulga bo'ladi aka? 6larga to'g'ri keladimi? Yo'q, kam bo'ladi. Qancha? 100, 200. Telefon olsa kelishadi. Telefon faqat naqdga variantlar ham bormi? Variant avtokredit qilib beraman. Kredit bo'ladi. Agar boshlang'ich kam pulim bor deydiganlar biladi-yu. Ha, Shunaqalarga kredit qilib beramiz. Nomeringizni aytingchi. 99 77lik 77lik 499 499 70 12. 70 12 nomerlariga aloqa chiqaradi. 2024 kraska toza Damas'imiz ustida. 58 ming yurgan holatchasi zo'r ekan. 6,5 6,5 dedingiz ha? Narxi qancha dedingiz? 6700 deyapti, kami bor. Kelishtirib so'rasa, olasa avtokredit ham qilib beraman deyapti. Variantga ham bo'ladi, avtokredit. Qolgani kelishaverasiz. Albatta Damas'imiz 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanday aka bu 20 Damas? Kraska toza 20 Damas'imiz. Karmetal diskalar, to'rtta yangi balon. Qayerda mashinasi? Samarqand Paxtachi mashinasi. 208 ming yurgan. Faqat chexollari yo'q ekan. Qolgan odam chexol qo'yadi. 2020. Mana holatchasi. Ishlamizda metan gaz baloni bor. Aka 5000 dedingizmi? Qancha dedingiz? 5000 so'rayapti akamiz. Kami bor. Motor korobka zadnimosi qanday aka? Hammasi yaxshi. Hammasi zo'r. Nechi pul bo'lsa beramiz. 1,5larga bitami? Ha, kamroqmi? Kamroq. Ozsa beramizmi? Sal berib kelishtirib. Variantlar bormi, yo'qmi? Variant yo'q. Faqat narx kerak. Nomeringizni ayting. 50lik 50lik 585 585 66 44. 66 44 nomerlariga aloqa chiqaramiz. Moshincha 2020 kraska toza deyapti akamiz. Motor karakul zadimosi zo'r. 4 mingdan oshsa beramiz deyapti akamiz. 5 ming so'rayapti. Balkim 4,5 atrofda bitib qolsa kerak moshincha. Albatta Damazimiz bu ham 2024-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanday aka? Toza. Kraska toza. Qayerda mashinasi? Samarqand paxtachi. Qancha so'rayapsiz? 6000 6800. 8. Necha pullarga bitadi aka? Salonlari o'rtacha ekan. Mana. Chexol puli mashina ekan. Tepaga koja tortilmagan. 23 ming yurgan mashina. Gazi bormi? Gazi bor ha. 994 metanchasi bor ekan. Tag'ilgani nechi pul aka? 6,5. 23 ming yurgan. Ha, ko'rdim 20. Bo'ladigan nechi pul aka bu? Bo'ladiganimi? Bo'ladigan kelishamiz-da. Qancha 6200 300 atrofida tutadimi? Hozir bitmaydi. Bo'ladigan 6,5 ming beramiz. Bo'ladigan 6,5 ha? Variantlarga bormi yo'qmi? Kelishamiz. Nomeringizni ayting bitta. 94lik 94lik 258 258 53 33. 53 33 nomerlariga aloqa chiqaramiz. 2024 Damas'imiz uchun. Navbatdagi Damas'imiz yili necha ekan buni? 2020 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanday buni? Fitnasi bor. Qayerda mashinasi? Qayerda? Oqdaryo Loyish. 2020 Damas'imiz karmetal diskalarda balonlari ham yaxshi ekan. Necha pul so'rayapsiz aka? 20 yil dedingizmi? 60 million. Dollarda qancha? 4500 mi, 600 mi? 5000 bo'ladi. 5000 mi? 5000 so'rayapti ekan akamiz. Sal qimmatroq 5000. Chunki ko'p odam bilyapti narx-navo tushib ketgan. 5000 ga 2020. Mana betinchasi bor ekan. Nechi pulga bitadi aka? Puli 200-300 atrofida bitadimi puli? 4,5 olsa beraman. 4,5 olsa variantga beramizmi? Yo'q, variant. Variantga yo'q. Nomeringizni ayting, 93 93 967 967 32 02 32 0 2. 02 nomerlariga telefon qilaverasiz. Oqdaryo Loyishti mashinasi. Navbatdagi Damas'imiz 2023-yilda ishlab chiqarilgan. 22 mi? Ha, 22 ekan ha. Kuzov 23, tepasi 22 ekan. Karmetal diskalarda to'rtta balon o'rtacha unda yangi emas, eski emas. Holati o'rtacha ekan. 87 ming yurgan, video registrator bor. Mashinani chexoli yo'q ekan, xoliklari bor. Metan gaz baloni bor. Qayerda mashinasi bu? Mirobodni mashinasi. Akamiz 6000 deb baho qo'yapti. 6000 o'tib beramiz ya. Motor karabka zadimoz hammasi bor. Ikkita joyda maydagina pitnasi bor ekan. Rasmi bor aka. Rasm bor ekan ha. Bozor 5200 mi 300 so'rayapti biz ha. 5400 gacha qildi. 5400 gacha qilyapti. Ochsa beramiz deyapti. Nomeringizni aytingchi. 99lik 99lik 161 161 51 01. 51 01 nomerlariga telefon qilaverasiz. 2022 holati mana puliga yarasha qilaman. Aka Begjon o'z YouTube kanali yo'qsalaringiz. Nima degan? Begjon o'z. Syomka qilsak bo'ladimi aka? Birinchi syomka qilaylik. Puli yengilmi aka? Yil necha ekan buni? 2024 5000 yurgan. 2024 Damas'imiz 112 nomerdagi Damas. Qayerda mashinasi aka? Samarqand Ishtixonniki. Chexol poliklari hammasi. Chipollari zo'r deyapti akamiz. 5600 qancha yuribdi mashinamiz. Patolog hech narsa qilinmagan, faqat chexoli, polik, lolon qo'yildi. Gazi bormi? Metan gazi bor. Metani bor. Kraska? Yo'q. Kraska yo'q. Aka, nechi pul so'rayapsiz bu 24 ni? 2,5. 7,5 so'rayapsiz. 24 ni. Nechi pul bo'lsa berasiz? O'tib beramiz, kechdi. Aka, sal qimmat aka, 7,5 24. Hech qanday rasxod yo'q. Ya rasxod, aka balon qo'yadi, karmitor qo'yadi. Bitta shu. Bitta shayb ekan. Ha, kelishtirib berasiz. Nomerini ayting. 94 lira. 94lik 036 036 96 96 96. 96 nomerlariga telefon qilib so'raverasiz. 2024 7,5 deb baho qo'ydi akamiz. 7,5 dan kami bor ekan. Xarajat bitta karmitor diska qo'yish kerak, 12 13 yumshoq balon qo'yish kerak. Buni yil necha aka? 2022-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Damas'imiz. Buni kraskasi qanday? Kraska toza. Qancha so'rayapsiz aka? 5700 so'rayapti ekan. Qayerda mashinasi? Chelak. Chelakda mashinasi. 5700 so'rayapti. 56 ming yurgan mashinamiz. Motor korobka zadnimoz qanday aka? Hammasi zo'r. Zapaskalari bor. Mashinamizda metani bor ekan. Hozir nima deyapti aka? Nechi pul bo'lsa beramiz? 5400? Ha, 5100 so'rayapti. 22 ga. Nechi pul bo'lsa beramiz aka? Bunaqa to'g'ri kelmayapti 5100 larga. Qancha? 200 mi? Ha, 100. Nomeringizni ayting. 94lik 209 04 00 nomerlariga telefon qilaverasiz. Endi akalar 5100 so'rayapti, olsa beramiz, agar sotilmay qolsa aloqa chiqaramiz. 2022 kraskasi toza Damas'imiz shu. Shu joyda bitta vakuumchasi bor ekan. Mana bu yerda yorilgan joyi bor ekan. Uni to'g'rilasa bo'ladi. Albatta Damas'imiz yili nechi ekan aka? 2024 kraska. Mana shuni tagida ozroq kraska bor. Ichkari. Nimadir tutib olgansizmi? Nimadir bo'lganmi? Eshik ham tekaman, zavodskiy eshik qo'yganman. Ha, zavodskiy yangi eshik qo'yilgan. Ha. Eshik almashgan. Aziz obunachilar yangi eshik qo'ygan ekan. Zavodskiy. 117 ming yurgan mashinamiz. Barlar qo'yilgan. Chixol qolik, tepa koja tortilgan. Aka qancha so'rayapsiz buni? 6600 24 Damas'imiz. Metani bor ekan. Bozor nima deyapti aka? 6dan 6larga to'g'ri keladimi bu? Yo'q, yo'q. 6ga to'g'ri keladi. Qayerdansiz? Oqdaryo. Nomeringizni aytingchi. 94lik 471 1001 nomerlariga telefon qilaverasiz. 2024 Damas'imiz. Holati endi akalar shu bitta eshik almashgan ekan, ozroq kraskasi bor. Telefon qilaverasiz. 70 nomerdagi Damas'imiz. Aka qayerdansiz? Bulung'ur. Qashqadaryodan mashina olib keldingiz? Bulung'urda mashinasi. Yili necha ekan mashina? 2024. Kraska Toza 100% toza. Qancha so'rayapsiz buni? 6,5. 6,5. Xarajat yo'qmi? Motor, korobka, zadnimoz hammasi zo'r deyapti. 6,5 24. 6dan past bitmaydi, ha? 6dan metani bormi? Bor, 13 yevrotiska balon bor. Nomeringizni aytingchi. 93lik 93lik 696 696 78 93. 78 93 nomerlariga aloqa chiqaramiz. 2024 Almashamiz. 654. Davrat bor, endi baribir aka naqd tashladi hozir 24lari. Navbatda Damas'imiz bepul. Syomka qilish bepul aziz obunachilar. Agar sotiladigan mashinalaringiz bo'lsa chaqirsalaringiz syomka qilib ham sotib beramiz akalar. Bu yili necha aka? 15. 2015-yilda ishlab chiqarilgan kraskasi qanday? Kraskasi bor, ertan Nechi pul so'rayapsiz? 4,5 kam bor, kelishamiz. 4,5. 4 dan kamiga bitami? Dan kamiga bitadiga kamroq. 3800, 3700 bitami aka? 190 bitta. Qancha bo'ladi aka? 3800 bermadim. Bermadingizmi? 3800. Qayerda mashinangiz? Navoiy. Navoiyni mashinasi. Siz Navoiydan ha? Ana akamiz Navoiydan ekan. Siz Urgutdasiz, Navoiydan olgansiz. Ha. Nechi pul bo'lsa berasiz? Taqilgan 3800 mi, 900 mi? Variant keyin berasizmi? Xarajati yo'qmi? Motor, karatda, dadimiz. Yaxshi. Ovoz bor. Nomeringizni aytingchi. 33lik 282 13 90 60 90 nomerlariga telefon qo'yasiz. Urgutdansiz, ha? Akamiz Urgutdan ekan. Urgutda beraman deyapti. Ozroq karatkansi ishi bor ekan mana. Karatkansi ishi bor.